Tezkor xabar. Ispaniya poytaxti Madrid shahrida hozirgina kuchli portlash yuz bergan. Shaharning markaziy ko'chalaridan biri butkul vayron bo'lgan. Va nihoyat ertak tugadi. Donald Tramp va Melaniya xonim Oq uyni tark etdi. Слабого вы прохуяли. Да это фигня, ты ремень отбей. Не сломай ему так. Снимай. А, ты... Да прям по голове. Снимай. Здорово. Да иди, прилипни к батарее. Котельная это была, она не горела. Ужин, иди разогрей. Помнишь анекдот про ужин? Я пытаюсь сам ответить. Бля. Сука, это не ломай кашку. Новая. Он тебе новую выдаст. To'g'risi ularga havasim kelyapti. Rasul Kusherbayev Toshkent shahar kengashidagi har bir deputat ixtiyoriga 2 milliard so'mdan berilishi haqida. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 19-yanvar kuni bo'lib o'tgan 31-chi sessiyasida Jahongir Ortiqxo'jayev Toshkent shahar kengashidagi har bir deputatga 2 milliard so'mdan pul berilib, o'zlari lozim deb topgan maqsadlar uchun ishlatishi. Toshkent shahar kengashi deputatlari ixtiyoriga byudjet tushumining orttirib bajarilgan qismidan 120 milliard so'm mablag' berilishi. Shuningdek, Toshkent shahri tumanlaridagi deputatlarning har biri 100 million so'm miqdoridagi mablag'larni yo'naltirish imkoniga ega bo'lishini ma'lum qilgandi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev bunga o'z munosabatini bildirdi. To'g'risi Toshkent shahar kengashi deputatlariga havasim kelyapti. Boisi joylarda saylovchilar bilan uchrashuvlar vaqti biz mamlakat miqyosida qabul qilayotgan qonunlar va davlat byudjeti haqida ma'lumot berishimizga qaramay, saylovchilar o'zi yashayotgan ko'cha qachon ta'mirlanishi, simyog'ichlar qachon almashtirilishi, qachon ichimlik suvi kelishi kabi masalalar bo'yicha savol beradi. Ularga ko'proq shu qiziq. Bu ham tabiiy hol. Afsuski, deputatda bu kabi alohida muammolarni hal etish uchun so'rov, iltimos va murojaat kiritish huquqi bor xolos. Alam qiladigani joyida aniqlangan muammoni tezda bartaraf etish uchun mablag'ni yo'naltirish imkoni yo'q. Yo qaysidir vazirlik yo hokimlikka yalinishi kerak va natija ham shundan kelib chiqadi degan u. Kusherbayev har bir oliy majlis deputatlari uchun ham shunday amaliyot qilinsa, deputatlardan saylovchilarning roziligi oshishini ta'kidlagan. Bu o'rinda xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi va hokimlik o'rtasidagi ushbu qadamni chin dildan qo'llab-quvvatlayman va boshqa hududlar ham namuna olsa bo'ladigan tajriba deb hisoblayman. Albatta, agar hududlardagi yakka hokim kengash raisi bo'lgan rahbarlar sal deputatlar uchun qayishib, ular bilan hisoblashishni o'ziga past ketish deb tushunishmasa, deydi deputat. Kusherbayev ushbu mablag'lar saylovchilar tomonidan bildirilayotgan eng muhim muammolarni bartaraf etishga yo'naltirilishini, bu orqali saylovchilar deputatning haqiqiy kuchini ko'ra olishini ta'kidlagan. Shahar hokimligi shuningdek bir vaqtning o'zida tumanlar mahalliy byudjeti tushumlarining orttirib bajarilgan qismidan mahallalardagi mavjud muammolarni joyida bartaraf etish uchun har bir mahalla fuqarolar yig'ini raislariga 50 million so'mdan ajratilishini ma'lum qilgandi. Menimcha shahar kengashi va hokimlik jamoasi jamoatchilik bilan ishlash va hisoblashni amalda ham o'zining ustuvor masalasi sifatida ko'ryapti. Xullas, bo'layotgan o'zgarishlarga ko'z tegmasin degan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati. Ma'naviy ma'rifiy ishlar tizimini tubdan takomillashtirish masalalari bo'yicha video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi faoliyatini qaytadan ko'rib chiqish zarurligi aytildi. Hududlarda namunaviy loyiha asosida ma'naviyat va ma'rifat maskanlarini barpo etish bo'yicha ko'rsatma berildi. Ma'naviyat va ijodni qo'llab-quvvatlash fondi tashkil etilishi belgilandi. Belgiyada talaba qizlar uchun hijobga qo'yilgan taqiq bekor qilindi. 2021-yilning sentyabrdan Belgiyaning fransuz tilida so'zlashadigan Valoniya mintaqasidagi universitetlarning musulmon talabalariga darslarda hijobda erkin qatnashish huquqi berildi.
Ajoyib yangilik. Endi musulmon ayollari o'qishni davom ettirishi va o'zlarining kasbiy martaba haqidagi orzularini ro'yobga chiqarishlari mumkin bo'ladi, deb yozadi Belgiyadagi islamofobiyaga qarshi kurash jamiyati Twitter'da. Ta'kidlanishicha, ushbu qaror 2020 yil iyun oyida joriy qilingan diniy ramzlarga, shu jumladan maktablar va oliy o'quv yurtlaridagi hijobga qo'yilgan taqiqni bekor qiladi. Bunday choralarning qabul qilinishi Belgiya konstitutsiyaviy sudining oliy o'quv yurtlariga hijobda yurishni taqiqlash to'g'risidagi qaroriga qarshi bir necha norozilik namoyishlaridan so'ng sodir bo'ldi. Jek Ma 3 oy deganda ko'rinish berdi. U qayerda edi? Xitoylik milliarder Jek Ma'ning sirli yo'qolishi jahon matbuoti va biznes hamjamiyatini ozmuncha tashvishlantirgani yo'q. Biroq xavotirlar o'rinsiz. Jek Ma soppa-sog' va omon. Bugun qator xorij ommaviy axborot vositalarida paydo bo'lgan xabarlar shundan dalolat beradi. Xitoy ommaviy axborot vositalariga ko'ra, Alibaba asoschisi Xanjoudan uncha olis bo'lmagan boshlang'ich maktabga borgan, qolaversa 20 yanvar kuni qishloq o'qituvchilari tashabbuslariga bag'ishlangan onlayn tadbirda qatnashgan. Eng boy xitoylik Ant Group moliya texnika kompaniyasi qimmatbaho qog'ozlari birinchi savdo sarafasidagi 2020 yil 24 oktyabrdagi mojaroli nutqidan so'ng jamoatchilik ko'z o'ngidan yo'qolib qolgandi. O'sha nutqida Jek Ma Xitoy xalqi respublikasi moliya tizimini tanqid qilib, innovatsiyalar fursati yetganiga urg'u bergan edi. Shundan so'ng Xitoy hukumati monopoliya ishini ochib, Alibaba'ni qattiq siquvga olgandi. Ma hamda hamkorlari Xitoy qimmatbaho qog'ozlar qo'mitasiga chaqirilib, shoba kompaniyasining iposi bekor qilingan edi. Buning oqibatida birjada 34 milliard AQSh dollari jalb etish o'rniga Alibaba aksiyalari 11% ga qadrsizlanib, kompaniya kapital qiymatining 80 milliard AQSh dollarini yo'qotgandi. Jek Ma'ning yo'qolib qolish borasidagi mishmishlar turli tuman. Ayrimlar milliarder Xitoydan qochib ketgan desa, yana birovlar uni yo'qolishga majburlashgan deyishadi. Jek Ma Alibaba shtab-kvartirasida joylashgan Xanjouga muvaqqat uzlatga chekingan degan gaplar ham yo'q emas. Ayrim manbalar bu o'tgan davrda o'tinmay hukumat bilan muzokaralar olib borib, hatto kompaniyalaridan birini milliylashtirishga ko'nganini ta'kidlaydi. Jek Ma'ni Xitoy kompartiyasi kechirdimi? Ehtimol hukumat ham yirik korporatsiyaning yuqori daromadli biznesini vayron qilishni istamayotgandir. Bular bizga qorong'i, ammo Ma'ning qaytishi haqidagi xushxabardan so'ng Alibaba aksiyalari Gonkong birjasida salkam 6%ga qimmatlashgani ayni haqiqat. Deputatlar taksichilardan litsenziya so'ramaslikni taklif qildi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining innovatsion rivojlanish, axborot siyosati va axborot texnologiyalari masalalari qo'mitasi tomonidan litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor etish tartib-taomillari to'g'risidagi qonun loyihasini ikkinchi o'qishga tayyorlashga bag'ishlangan fraksiyalararo munozara o'tkazildi. Unda O'zLiDeP fraksiyasi a'zosi Shuhrat Sharofiddinov ta'kidlashicha, shaxsiy avtotransportdan foydalangan holda yo'lovchi tashish xizmatini ko'rsatish orqali faoliyat yuritayotganlar ko'pchilikni tashkil etadi. U mazkur turdagi faoliyatni loyihada belgilangan amalga oshirilishi uchun litsenziya talab qilinadigan faoliyat turidan chiqarib, vakolatli organlarni xabardor qilish tartibida amalga oshiriladigan faoliyat turlari ro'yxatiga kiritishni, ya'ni taksi xizmatini ko'rsatayotgan tadbirkorlarga o'z faoliyatlarini qonuniy amalga oshirishlarida yengillik yaratishni ilgari surdi. Deputatga ko'ra, ushbu faoliyat turini bir ro'yxatdan ikkinchi ro'yxatga olinishi haydovchilar yo'lovchilarni shahar, shahar atrofida va shaharlar aro yengil avtomobillarda tashish uchun ruxsatnoma olish jarayonini yengillashtiradi va to'lov summasini adolatli belgilanishiga olib keladi.